Xalqaro qandli diabet federatsiyasining 2023 yilgi ma'lumotiga ko'ra, dunyoda ushbu kasallikka chalinganlar soni 463 millionni tashkil etadi va bu ko'rsatkich 2025 yilga borib 550 millionga yetishi taxmin qilinmoqda. Qandli diabetga chalingan bemorlar uchun yaratilgan noyob Diabetfit choylari ixtirochisi, farmatsevtika fanlari doktori professor Husan Masudovich Kamilov bilan suhbatlashamiz. Kamilov Husan Masudovich, farmatsevtika fanlari doktori professor, shu institutda biopreparatlar laboratoriyasi mudiriman. Qandli diabet kasalligi to'g'risida ikki og'iz aytmasdan turib bu masalaga o'tib bo'lmaydi. Diabet, qandli diabet kasalligi ijtimoiy kasalliklar turiga kiradi. Birinchidan, ikkinchidan bu kasallik sotsial, ijtimoiy kasal bo'lishi bilan birga yer yuzida barcha davlatlarda uchratish mumkin. Ikkinchisi, uchinchisi bu uzoq davom etadigan, deyarli hozircha davosi topilmagan, uzluksiz davom etadigan kasallik. Mana bu tomonlar. Yana keyingi muhim tomoni shundan iboratki, yildan yilga bu kasallik bilan uchragan odamlar soni ortib bormoqda. Oxirgi Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotiga qaraganda, 2030 yilga borib, yer yuzida qandli diabetni ikkinchi turi bilan og'rigan bemorlar soni 500 millionga yetishi kutilmoqda. Ko'rdingizki, nihoyatda katta raqam. Endi bu kasallik hammada tarqalgani bizga munosabati bilan, u bilan unga qarshi kurashish vositalari ham doim diqqat markazida bo'lgan. Hozirgi kunda bir qancha sintetik preparatlar bor. Masalan, bittasini aytib o'tishim mumkin, metformin va boshqa preparatlar bor. Bular kasallikni hech qachon to'laligicha davolab bormaydi, lekin bemor shu dorini doimo uzluksiz iste'mol qilishi natijasida ma'lum bir faollikka ega holda yashashi mumkin. Lekin barcha sintetik dori vositalari kabi bu vositalarning ham bir qator noxush ta'siri bor. Ayniqsa, uzoq yillar davomida iste'mol qilish juda ko'p noxush asoratlarni olib keladi. Mana bular shu kasallikni davolash yoki bemorlarni holini yengillatish yoki qandaydir usulda shu qo'shimcha davo vositasi yaratish maqsadida man ko'p o'ylab ko'rdim. Va shu kasallikni paydo bo'lishi va uni ketishini kuzatsangiz, inson organizmining juda ko'p a'zolari shikastlanishini kuzatish mumkin. Kasallikni o'zidan uni beradigan asoratlari nihoyatda xavfli. Yurak qon tizimida, jigar, buyrak va boshqa a'zolarda ham qon tizimini hammasida juda ko'p noxushliklarni keltirib chiqaradi. An'anaviy tibbiyotda ham boshqada shu qandli diabetni ikkinchi turida uni davolashda yoki kasallikni ahvolini yaxshilash maqsadida juda ko'p shifobaxsh o'simliklardan foydalanilgan. Ularni tahlil qilish shunga olib keldiki, biz respublikamizda ham ana shu shifobaxsh o'simliklarni juda ko'p turi o'sarkan. Har qanday shifobaxsh dorivor o'simlikni tahlil qilsangiz, uni ichida turli guruhga mansub bo'lgan biologik faol moddalar mansub. Shu o'simlikni tarkibidagi biofaol moddalar ba'zilari jigarga, ba'zilari yurak qon tizimiga, buyrakka, boshqaga ta'sir qilishi mumkin. Shuni inobatga olib, bularni nisbatini, ya'ni majmuada bir necha turini tanlab, ularni mutanosib nisbatda olib, ana shu qandli diabetni ikkinchi turida davolash vositasi sifatida taklif qilish mumkin ekan degan fikrga keldik va shu borada tadqiqotlar olib bordik. Bu dori vositasini laboratoriya sharoitida yaratgandan keyin albatta buni klinik oldi sinovlarini o'tkazdik jonivorlarda va yaxshi natijalarga erishdik. Eng avvalo uni toksikologik ta'sirini, bezararligini o'rganildi. Farmakologlar o'rganganda zaharlilik darajasi yo'q. Nojo'ya ta'sirlari yo'q. Lekin muhimi qondagi qand miqdorini samarali tushirishi tasdiqlandi. Ana undan keyingi olib borgan tadqiqotlar qondagi qand miqdorini ikkinchi
tipdagi qandli diabet bilan og'rigan bemorlarda ularda qon miqdori ko'pincha eshitgan bo'lishingiz kerak 8, 10, 15 bo'lib ko'tarilib ketadi. 6 dan ortmasdan ushlab turishi aniqlandi. Va bemalol uzluksiz har kuni choy sifatida iste'mol qilish mumkinligini ham tasdiqlandi. O'ziga xos xususiyati shundaki, bu choyni ikki xil usulda iste'mol qilish mumkin. Ertalab nahorga bir marta iste'mol qilish mumkin va kechgacha bemalol yurish mumkin. Yoki yanada ham samaraliroq bo'lishi uchun shu miqdorni oshirmagan holda 3 ga bo'lib ham iste'mol qilish mumkin. Ya'ni ertalab nonushtadan oldin, peshinda, tushlikda va kechqurungi ovqatda 3 mahal ichsa ham ana shu samarani berishi mumkin. Bu iste'molga qulayligini ko'rsatadi. Shifobaxsh giyohlardan uning ichida galiga o'simligi bor. Buni birinchidan tanlashimizga sabab hozirgi qo'llaniladigan metformin sintetik dori vositasi mana shu o'simlik behollar moddalari asosida olingan. Undan tashqari xalq tabobatida keng qo'llaniladigan o'simliklardan loviya po'stlog'i. Loviyaning mevasi emas, po'stlog'i. Undan tashqari anjir bargi va topinambur, yernoq. Ba'zi hollarda ma'lum miqdorda biz stevia o'simligi bargini ham qo'shib bordik. Mana shu o'simlik. Endi ichganda ko'rsatgan ta'sirlarda ba'zi muhim jihatlarni aytib o'tish mumkin. Birinchidan qon bosimini me'yorda ushlab turadi. Doim o'zi qon bosimi bilan yurgan bemorlar ham buni bir hafta 3 kun ichgandan keyin qon bosimi me'yorlashganini ko'radi. Bu birinchi ta'siri ijobiy. Ikkinchi ijobiy ta'sir oshqozon ichak tizimini me'yorda mo'tadil bo'lishini ta'minlaydi. Eng muhim xususiyatlardan biri kuchli hozirgi termin bilan aytsak gepatoprotektor, ya'ni jigar himoyasini ta'minlaydigan xususiyati bor. O't qopiga ham ijobiy ta'sir qiladi. Ikkita narsani ta'kidlashim kerak. Umuman olganda har qanday dori vositasini iste'mol qilgan bemorlar ham qanchadir miqdorda parhez qilishi kerak. Parhez kerak. Sog'lom odam ham ozgina o'zini parhezda tutishi kerak. Bu vositani ichgandan keyin keskin qattiq parhez talab qilinmaydi. Lekin biz tavsiya qilamiz sal me'yorda ushlashni ba'zi narsalarni hamda imkoni bor odam ozgina harakatda bo'lish kerak. Ya'ni juda ko'p uzoq vaqt yotib qolmagan, qotib qolmaslik ma'lum. Ozgina harakatda bo'lsa bu maqsadga muvofiq va deyarli hamma narsani iste'mol qilish mumkin, lekin me'yorda. Ya keskin darajada bu mumkin emas deb chegara qo'ymaymiz. Masalan, hozirgi amaliyotda diabet 2-chi guruh diabetlar metforminni yil 12 oy ichishadi. Uzluksiz, hech qanaqa tanaffussiz. Buni ichib bemorlar orasida masalan 2 hafta, 3 hafta dam olish mumkin. Endi joy bo'lgani uchun aytaman. Bizda musulmonchilikda ko'p bo'ladi. Shu yil bir qancha bemorlar shu choy ichib ro'za tutishdi. Bilasizlar, qandli diabet bilan kasallanganlar nihoyatda chanqoq bosib, og'zi qurib yurar. Hech qiynalmasa ro'za tutdik deganlarni o'zim eshitdim. Har qanday dori vositasini ishlab chiqarish bosqichlari bor. O'shani o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bo'ladi. Birinchi asosiy qiyinchilik shu bitta nuqtaga kelib olish. Endi qolgani nima deydi? Tashkiliy masalalar. Endi tashkiliy masalada mana bunda qiyinchilik bo'ldi, bunda qiyinchilik bo'ldi degan odam ishlolmaydi. Siz uni qilishingiz kerak, o'tishingiz kerak. Mana bunda keskin to'siq bor edi deyolmayman. Sharoitimiz bu dori vositasining tarkibi oddiy o'zimizni respublikada o'sadigan dorivor o'simliklar. Yig'ish oson, qayta ishlash va undan biologik faol moddalarni ajratib olish bu bizning laboratoriyani yo'nalishidagi bitta ishlardan biri. Shuncha katta qiyinchilik bo'ldi deyapman. Faqat odamlarni bunga ishontirish, mana shu vosita yordam beradi deyish bu murakkabroq. Qandli diabet bilan og'rigan kasallar juda injiq bo'ladi. Ali siz bergan savol birinchisi
nima yesam bo'ladi, nima yemasam bo'ladi. Birinchisi, ikkinchisi juda ko'p kasallar yo'q, hech qanaqa farqiz qilmayman deysa. Lekin mutlaqo sog'lom odam ham qanchadir farqiz qilish kerakligini tushunishi kerak.